Javrashingni bas qil xotin, bug'doy top olib kelib o'tin, fig'oningdan chiqarib dutun, men Rossiyaga ketib qolaman. Bekor qo'yma dalalaringni, zoriqtirma bolalaringni, eshitmasdan nolalaringni, men Rossiyaga ketib qolaman. Qoradagi qo'y ham seniki, shipirlangan uy ham seniki, istimdagi kiyim meniki, men Rossiyaga ketib qolaman. Bir yil o'tdi, ikki yil o'tdi, Kashmir xotinlar erini sog'inib xat yozyapti. Kechirgaysiz meni adasi, har bandaning bular xatosi, ayollarning menman bittasi, Rossiyaga ketmang dadasi. Bolalarni qanday boqaman, qanday qilsam sizga yoqaman, oldingizda suvib oqaman, Rossiyaga ketmang dadasi. Och qolsangiz shurva qilayin, nozi nima tirfa qilayin, sovqatsangiz o'zim ko'rpa bo'layin, Rossiyaga ketmang dadasi. Sizsiz uyni axir netaman, quradagi qo'yni netaman, izingizdan izlab ketaman, Rossiyaga ketmang dadasi.